Ma'lumotlarga ko'ra, Global Yashil O'sish instituti hozirgacha dunyoning 30 dan ortiq mamlakatlarida 54 ta loyiha amalga oshirgan. Tashkilotning maqsadi yashil iqtisodiyotni rivojlantirish orqali barqaror iqtisodiy o'sishga ko'maklashishga qaratilgan. Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasida tashkilotning O'zbekistondagi vakolatxonasi rasmiy ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Hozirgi global iqlim o'zgarishi sharoitida xalqaro hamkorlik juda dolzarb masala. O'zbekiston 30 dan ortiq mamlakatlar qatori yashil maqsadlarga erishishda Global Yashil O'sish instituti tajribasiga tayanadi. Mazkur tashkilot iqlim o'zgarishi sharoitida bozor iqtisodiyotini tanlagan davlatlarga yashil iqtisodiyotni rivojlantirish loyihalarini amalga oshirishda ko'maklashadi. Endi mazkur institutning rasmiy vakolatxonasi O'zbekistonda. Ma'lumot uchun yurtimiz Global Yashil O'sish institutiga 2 yil oldin a'zo bo'lgan edi. Hozirda mazkur xalqaro tashkilot bilan birgalikda Orol bo'yi hududini qayta tiklash bo'yicha bitta loyiha amalga oshirilmoqda. Men texnologik innovatsiyalar, inson taraqqiyoti va yashil investitsiyalar uchun zarur bo'lgan yordamni O'zbekiston xalqi farovonligi yo'lida safarbar etishga tayyorman. O'zbekiston hukumati va mintaqadagi boshqa davlatlar bilan yaqin hamkorlik o'rnatish biz uchun juda muhim. 2021 yil iyul oyida O'zbekiston hukumati bilan bitim imzolangan edi. O'zbekistondagi Global Yashil O'sish instituti ofisining rasmiy ochilishi hamkorligimizni yanada rivojlantirishda muhim bosqich bo'lib xizmat qiladi. Happy that we have an official working relationship with the government. O'zbekiston hukumati bilan nihoyat rasmiy ish munosabatlarini o'rnatganimizdan xursandman. Hozirda Orol bo'yi hududini qayta tiklash bo'yicha birgalikda bitta loyihamiz bor. Mazkur loyihaning umumiy qiymati 5.9 million AQSh dollariga teng. Mablag'lar o'zbek fermerlari orasida tomchilatib sug'orish tizimini ommalashtirish va issiqxonalarda yangi texnologiyalarni joriy etishga yo'naltiriladi. Qolaversa, qum bo'ronlariga qarshi kurashda mahalliy dehqonlarning savodxonligini oshirish bo'yicha dasturlar yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan. Davlat ekologiya qo'mitasi hamda Global Yashil O'sish instituti Orol dengizi tanazzuli salbiy oqibatlarini bartaraf etishga qaratilgan yashil loyihani amalga oshirishni boshladi. Mazkur loyiha 2021-2024 yillarga mo'ljallangan. Dastur Koreya xalqaro hamkorlik agentligi KOIKA tomonidan moliyalashtiriladi. Maqsad Qoraqalpog'iston aholisining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini ekologik xavfdan saqlash, qolaversa hudud iqtisodiyotini tabiiy ofatlarga bardoshli qilish va yashil biznes modellar bilan ta'minlashdan iborat. Bu tadbir doirasida Global Yashil O'sish institutining O'zbekistondagi milliy dasturi taqdimoti bo'lib o'tdi. Hozirgi vaqtda qiymati 10 million AQSh dollariga teng bo'lgan ikkita loyiha grant loyihalarini amalga oshirish rejalashtirilgan. Shu bilan birga qayd etib o'tish lozimki, Davlat ekologiya qo'mitasi tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi bilan birgalikda bir nechta loyihalar amalga oshiriladi. Bu ozon qatlamini muhofaza qilish bo'yicha loyihamiz. Bioxilma-xillikni tog'li hududlarda muhofaza qilish va bioxilma-xillikni moliyalashtirishning ikkinchi fazasi loyihalari bo'lib, ularni ham loyihalar markazi tashkil etildi. Tadbir yakunida Global Yashil O'sish instituti hamda barqaror rivojlanish bo'yicha davlatlararo komissiyasi o'rtasida Orol dengizi havzasi uchun muhim hisoblangan yashil o'sish va iqlim o'zgarishi sohasida hamkorlik bo'yicha o'zaro anglashuv memorandumi imzolandi.